Salom hammaga. Do'stlar, bugun soat 22:00 da o'sha Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi Koreyadagi Gwangju vakolatxonasida Alisher Sulaymonov tomonidan bugun Koreyadagi bo'lib turgan voqea hodisalarga savollarga javoblar bo'ldi. Ya'ni shu hozir Facebookda bo'lib o'tdi, bu onlayn, ya'ni jonli efir bo'lib o'tib ketdi. Shu efirni yozib oldim, videoga olib va YouTube kanalimga joyladim do'stlar. Shuni to'liq boshidan oxirigacha ko'rishlaringni tavsiya qilaman, chunki bu yerda siz qidirayotib turgan va siz bermoqchi bo'lgan savollarga javoblar topilgan va Koreyadan qanday qilib chiqib ketish yo'llari, keyin Koreyada har xil ishchi vizalarni uzaytirish, har xil shu kabi berilgan savollarga onlayn tarzda javob berdilar va o'zingizga kerakli ma'lumotlar olishingiz mumkin. Qani bo'lmasa videoga o'tamiz. Hurmatli aziz vatandoshlar, shu kunlarda Koreya Respublikasi bo'ylab koronavirus tarqalishi munosabati bilan juda ko'plab murojaatlar kelib tushyapti vatandoshlarimizdan. Jumladan shu oxirgi 2 kunning ichida taxminan bir 2000 taga yaqin murojaatlar kelib tushdi. Ushbu murojaatlarni inobatga olgan holda bu murojaatlar yana davom etishi kutilayotganini inobatga olgan holda to'g'ridan to'g'ri onlayn tarzda muloqot qilishni maqsadga muvofiq deb topdik. Shuning uchun ruxsat bersanglar, avval qisqacha qilib hozirgi kundagi o'sha hammani sarosimaga solib butun Koreya bo'ylab turli ma'lumotlar tarqalayotgani yuzasidan qisqacha ma'lumot berib o'tsam. Demak, bugungi kun holatiga Koreya Respublikasi bo'ylab 4212 ta holat, ushbu kasallikka chalinish holati qayd etilgan. 22 ta odam ushbu virusdan vafot etgan. 31 ta odam o'sha shifoxonadan davo topib ruxsat berilgan uyga ketish uchun va 33799 ta odam hozirgi kunda o'sha tekshiruv natijalarini kutayotgan hisoblanadi. Jami 100 mingga yaqin odam o'sha analiz topshirib, hozirgi kunda o'shalardan 34 mingga yaqini javobini kutishyapti. Barchamizga ma'lum, Koreya bo'ylab hozirgi kunda o'sha eng yuqori bo'lgan biologik xavf deb topilgan bu koronavirus va unga o'sha qizil, eng yuqori bo'lgan xavf darajasi berildi va yanada ko'proq savollar tug'dirgan o'sha O'zbekiston bilan aviaqatnovni 1 martdan to'xtatilish masalasi. Endi ruxsat bersanglar, bizni ko'rayotganlarning ichida rus tilida, ya'ni bizni fuqarolarni rus tilida muloqot qiladiganlar ham bo'lishi mumkin. Qisqacha qilib rus tilida ham ma'lumot berib o'tsam. Добрый вечер, уважаемые граждане. Данный онлайн-диалог организован в связи с общественным резонансом вокруг распространения коронавируса. И поэтому во избежание всяко-разных кривотолков или же дезинформации наших граждан решили сегодня в онлайн-режиме организовать такой диалог, такую встречу для того, чтобы дать ответы на интересующие вопросы наших граждан. С вашего позволения мы бы начали с вопросов, которые вас интересуют. Aziz vatandoshlar, qanday savollar bo'lsa, marhamat, birma-bir berilsa, o'sha savollarga javob berishga harakat yolg'on e'lon qilishgan edilar.
shularga ishonib podkast olib uyga ketmoqchi edim. Lekin reyslardan haligacha darak yo'q. Shunga javob bersangiz. Aziz vatandoshlar, haqiqatda hozirgi kunda o'sha O'zbekiston hukumati tomonidan shunday qaror qabul qilingan, ya'ni Koreya bilan aviaqatnovni tugatish emas, balki uni qisqartirish. Ya'ni bir haftada avval 13 ta qatnov amalga oshirilgan, hozirda ushbu qatnovlar soni bittaga qisqartirildi. Bundan asosiy maqsad nima? Hozir mana shu voqea yuz bergandan so'ng qandaydir bir sarosimani kuchayishi kuzatilyapti vatandoshlarimiz orasida. Bu narsaga to'g'ri baho berishingizni so'rab qolamiz. Sababi bu aviaqatnovlarni qisqartirilishidan asosiy maqsad O'zbekiston Respublikasiga mazkur o'sha virus turini, ya'ni koronavirusni kirib kelishidan qandaydir bir chegaralash desak bo'ladi. Biz hozirda bir narsani inobatga olishimiz kerak. Ushbu virus butun dunyo bo'ylab juda keng tarqalmoqda. Lekin hozirgi kunga qadar bizda O'zbekiston fuqarosi Koreyada bu virusga chalingani yoki yuqtirgani haqida ma'lumot yo'q, chunki hali bunday voqea bo'lgani yo'q. Lekin darhaqiqat Koreya bilan O'zbekiston o'rtasidagi avio aloqalar orqali nafaqat O'zbekiston fuqarolari, balki turli davlat fuqarolari O'zbekistonga tashrif buyurishi mumkin. Shuning uchun hukumat tomonidan shunday qaror qabul qilingan, ya'ni imkon qadar ushbu qatnovlarni chegaralash va kirib kelayotgan o'sha xabarlar bo'lsa kerak, kirib kelayotgan avia reys orqali kirib kelayotgan fuqarolarimiz 14 kunga karantinga joylashtirilmoqda. Endi tabiiyki savol tug'iladi, qachondan boshlab ushbu aviaqatnovlar qayta tiklanishi kutilyapti degan savol bo'lishi mumkin. Ushbu aviaqatnovlar virus tarqalish holatlari kamayishi, hozirgi kundagi mana avjida bo'lgan holat kamaygandan keyin, bu haqida biz albatta qo'shimcha ma'lumot berib o'tamiz, hozirda ma'lum emas qachon to'xtatilishi. Bilet olib qo'yganlar bo'lsa, ular o'zlarining biletlarini muammosiz topshirishlari mumkin. Shuningdek, O'zbekiston havo yo'llari orqali aprel oyiga biletlar sotilmoqda. Biletni o'sha aviakassaga murojaat qilish orqali xarid qilishingiz mumkin. Bu masala bu narsaga to'g'ri yondashishni so'rab qolamiz sizlardan, chunki biz faqat nafaqat o'zimizni o'ylashimiz kerak hozirgi kunda, balki O'zbekiston Respublikasidagi o'zbek xalqini, o'zimizni yaqinlarni ko'proq o'ylashimiz kerak bu vaziyatda. Biz Koreya hududida bo'lib turib, hozir albatta yaqinlarimiz xavotir olib, qanday vaziyat qayd etilayotgani haqida qayg'urayotgan bo'lishlari mumkin, lekin sizlardan bir katta iltimos, o'sha yaqinlarga yetkazinglar. Hozirda Koreya hukumati tomonidan misli ko'rilmagan ishlar amalga oshirilyapti ushbu virus bilan qarshi kurashish uchun. Jumladan har kuni 10 mingga yaqin Koreyada 10 mingga yaqin fuqarolar ushbu virusga analiz topshirib, ko'rikdan o'tishmoqda. Eng qiziqarlisi, hozirgi kunga qadar 100 mingga yaqin fuqaro analiz topshirgan bo'lsa, bu dunyo bo'yicha ko'rsatkichlar ichida eng yuqorisi hisoblanadi. Ya'ni hali nima uchun buncha ko'p degan savollar tug'ilishi mumkin. Sizlar bu narsani to'g'ri yetkazishingizni so'raymiz. Qancha ko'p tekshirilsa, shuncha ko'p holatlar aniqlanyapti. Va mana shu aniqlangan holatlar bo'yicha davo choralarini ko'rish maqsadida o'sha aniqlangan qancha erta aniqlansa, bizga bu kasallikni davolash shuncha yengil kechadi.
Shuning uchun shuni inobatga olishinglarni so'raymiz. Ko'p aniqlanganligi sarosimaga tushirishi kerak emas bizni. Chunki Koreya meditsina bo'yicha umuman o'sha meditsina sohasida dunyo bo'yicha yetakchi o'rinlardan birini egallaydi. Qolaversa, biz elchixona, O'zbekiston Respublikasining Koreyadagi elchixonasi, O'zbekiston Respublikasi Bandlik va mehnat munosabatlari huzuridagi Tashqi mehnat migratsiyasi agentligining Koreyadagi vakolatxonasi qo'ldan kelganicha yordamni ko'rsatishga tayyor. Qanday yordam bo'lsa, mana bemalol telefon qilishinglar mumkin. Biz hatto o'zimizni mobil telefonimizni berganmiz. 24 soat davomida qandaydir muammo vujudga keladigan bo'lsa, ushbu holat yuzasidan amaliy yordam ko'rsatishga, maslahat berishga tayyormiz. Shuning uchun sizlardan iltimos, bu masalaga o'sha o'zimizni O'zbekistondagi tanishlarimizga bu narsani yetkazib, bu narsa haqida sarosimaga tushiradigan bir ma'lumotlarni bermasligilarini so'raymiz. Shu o'rinda bir narsa esimga tushdi. Ijtimoiy tarmoqlarda yo bo'lmasam turli o'sha internet nashrlarda shunday bir ma'lumot tarqaldiki, O'zbekiston o'z fuqarolarini evakuatsiya qilishni boshladi degan. Bu noto'g'ri ma'lumot hisoblanadi. Iltimos, bu narsani ham yetkazinglar. Kim ushbu masala bo'yicha qandaydir bir ikkilanish yoki savol bo'lsa, evakuatsiya deganda o'zi nima tushuniladi? Evakuatsiya deganda yoppasiga o'sha fuqarolarni xavfli hududdan olib chiqib ketish. Ya'ni butun Koreya Respublikasi hududida istiqomat qilayotgan fuqarolarimizni olib chiqib ketish. Bunday qaror qilingani yo'q. Evakuatsiya masalasi bu narsa umuman hozirgi kundagi bo'layotgan voqealarga evakuatsiya deb ta'rif berish noto'g'ri, chunki avia qatnovlar kamaygani natijasida o'sha so'nggi avia reys orqali jo'natilgan fuqarolarimiz o'sha sog'liqni saqlash vazirligi yordamida, ya'ni vazirligi mas'ulligida kutib olinib, 14 kun davomida karantinga saqlash uchun joylashtirilgan. Bundan asosiy maqsad ushbu yetib borgan fuqarolarda ushbu kasallik alomatlari bormi yo'qmi shuni tekshirish. Agar bo'ladigan bo'lsa, zarur tibbiy o'sha muolajalar, davolanish choralarini ko'rish hisoblanadi. Shuning uchun sizlardan iltimos, bu evakuatsiya deyilmaydi. Bu yerda hech kim bir narsani aytib o'tishimiz kerak. Kecha ijtimoiy tarmoqda yana bir narsani ko'rdik. Bizda O'zbekiston davlati tashab qo'yadimi shu ahvolda degan. Bu narsaga shunday bir nimani keltirib o'tmoqchimiz. Biz ham sizlar bilan shu yerdamiz. O'sha elchixona boshchiligida barcha zarur choralarni ko'rishga tayyormiz. Biz fuqarolarimizga eng asosiy maqsadimiz shu Koreya Respublikasi hududida faoliyatimizni olib borishdan asosiy maqsad fuqarolarimizga ham amaliy ham maslahatlar bilan yordam berish hisoblanadi. Shuning uchun sizlardan iltimos, har xil provokatsion videolarga, yangiliklarga ahamiyat bermanglar. Bu balki kimdir o'zini hozirgi tilda aytsak piar qilish maqsadida qiladi. Yo bo'lmasa boshqa maqsadlarda shunday noto'g'ri bo'lgan informatsiyalarni tarqatar. Sizlardan iltimos, qanday savol bo'lsa, qanday yangilik eshitsanglar, bizda telefon raqamlarga telefon qilinglar, o'sha Telegram orqali, Facebook orqali, Instagram orqali biz har kuni ushbu ma'lumotlarni berib boramiz. Avvaliga xavfsizlik choralarini ko'rish bo'yicha bir qator o'zimiz yangiliklar qoldirgandik. Shuning uchun iltimos sizlardan har xil yangiliklarga, asossiz yangiliklarga ahamiyat berish o'rinsiz deb hisoblaymiz. Endi charter reysga bilet olish masalasi to'g'risida savol kelib tushgan ekan. Bu reyslar, ya'ni avval boya aytib o'tganimdek 13 ta reys bo'lgan bo'lsa-da haftada, hozirgi kunda 1 ta reys amalga oshirilyapti Koreyadan O'zbekistonga.
Endi men o'zim o'sha O'zbekiston havo yo'llarini vakolatxonasi rahbari va bunga mas'ul bo'lganlar bilan muloqot qilib, bu narsaga aniqlik kiritdim. Endi to'g'ri qabul qilinglar bu narsani, sizlardan iltimos. Yaqin kunlarda balki ko'tarilishi kutilayotgandir, lekin kunlar isigani sayin ushbu kasallik ortga chekinishi hozirgi kunda aytib o'tilyapti, o'sha Koreya sog'liqni saqlash idoralari tomonidan. Bu virus endi o'qib chiqqanimni bo'lish niyatim bor. Bu virus 26 gradusdan baland bo'lsa, plus 26, ya'ni 26 gradusdan baland bo'lsa havo harorati o'zidan o'zi nobud bo'ladigan viruslar toifasiga kirar ekan. Shuning uchun sizlardan iltimos qilamiz, sabr qilib kutib turishimiz kerak. Charter reysga biletni aviakassa orqali olishinglar mumkin, lekin juda qiyin bo'ladi uni olish, chunki 13 ta reysda o'sha statistik ma'lumotga ko'ra 2600 dan 3000 gacha fuqarolar jo'natilgan har hafta. Endi bitta reys amalga oshirilgandan keyin bitta reysda shu 250-300 ga yaqin fuqarolar O'zbekistonga qaytib ketadigan bo'lsa, endi o'zidan o'zi ko'rinib turibdi 10 barobar kam. Ya'ni bunda harakat qilib ko'ringlar. Birinchi navbatda kimlar ketishi kutilyapti? O'sha avval O'zbekiston havo yo'llariga yo'lmasam o'sha boshqa kompaniyalarga bilet o'sha kunni o'ziga olganlar ketadi. Ya'ni o'sha biz e'lon qoldirgan edik, o'sha datalarda ketishi kutilayotganlar. Undan tashqari biz inobatga olishimiz kerak ayollar, farzandli onalar, yoshlar, qarilar, nogironlar, kasallar va hokazo va hokazo. Shuning uchun ushbu biletlarga aviakassalar orqali bron qildirib xarid qilishga harakat qilib ko'rishinglar mumkin. Endi yana bir savol ketdi. Когда границу откроют? Qachon chegaralar ochiladi? Endi savolning o'zi sal tushunarsiz. Chegaralar yopilgani yo'q. Chegaralar ochiq, faqatgina o'sha Koreyadan borayotgan fuqarolarni bir nazoratga olib, o'sha kirib kelayotgan fuqarolarda shu kasallik alomatlari bor yo'qligini tekshirish maqsadida aviaqatnovlar keskin kamaytirilgan. Shuning uchun endi borgan fuqarolarimiz karantinga joylashtirilib, ular o'sha kasallik alomatlari bo'lmagan taqdirda bemalol uylariga borishlari mumkin. То есть по поводу открытия границ. Уважаемый Ким Сергей, границы не закрыты, они открыты. Для того, чтобы контролировать поток граждан, прибывающих на территорию Республики Узбекистан, количество авиарейсов было ну, раньше 13 рейсов осуществлялось, на сегодняшний день было снижено до одного рейса. Поэтому, ну, думаю, вопрос, вы получили ответ на свой вопрос. Отказ олганлар нима қилади? Отказда юрганлар масаласига тоқтаб ўтмоқчиман биринчи. Отказда юрганлар нима қилади? Отказда юрганлар учун алоҳида yangilik bor. O'sha E9 vizasi bo'yicha mehnat faoliyatini amalga oshirib, o'sha birinchi ish joyidan ikkinchi ish joyiga o'tish uchun birinchi ish joyidan bo'shab, hozirgi kunda o'sha SMS orqali ish beruvchilardan takliflar olayotganlar. Otkazga chiqqandan keyin aytaylik 30 aprelga qadar cho'zib beriladi. Ya'ni aytaylik oxirgi sroki o'sha otkaz olib ishga joylashishini oxirgi
sanasi aytaylik 20 mart bo'ladigan bo'lsa, bu muddat 30 aprelga qadar cho'zib beriladi qonun bo'yicha. Bu haqida qo'shimcha ma'lumot oladigan olish niyatida bo'lganlar o'sha bandlik markazi, Koyon Center deydi. O'sha markazga murojaat qilib, bemalol o'sha 30 aprelga qadar ish qidirishi mumkin, ishga joylashishi mumkin. Bu muammo keltirib chiqarmaydi. Shuningdek, SMS-lar olish, ya'ni o'sha ish beruvchilardan mavjud vakansiyalar haqida SMS olish uchun registratsiyani faks orqali hujjat, ya'ni o'sha ariza jo'natish orqali amalga oshirsa bo'ladi. Unda ham muammo bo'lmaydi. Qanaqa savol tug'iladigan bo'lsa, o'sha ishga joylashish bo'yicha vakolatxonaga bemalol murojaat qilishlar mumkin. Yana bir savol kelgan ekan. Asosan necha yoshdagi insonlar yuqtirib oladi kasallikni? Endi bu koronavirus aytaylik shunaqa kasallikki, bu pnevmoniya, ya'ni o'pka voспаление deydi. O'pka shamollashini bir turi hisoblanadi. Bu kasallik asosan immuniteti past bo'lgan yo bo'lmasam biror bir sabablarga ko'ra shu kasallikni yuqtirib olib o'z vaqtida davolanmagan insonlar yuqtirib olishi mumkin. Bunda hozirgi kundagi mana Koreya hukumati tomonidan umuman ahamiyat bergan bo'lsanglar, Koreya hududi bo'ylab ham maskalar, antiseptik, ya'ni qo'lni обработка qilish uchun ishlatiladigan turli gellar har qayerga kirsanglar bor, o'z vaqtida qo'lni yuvib, maskani taqib, xavfsizlik choralarini ko'rib yurilsa, bu kasallik yuqmaydi. Necha yoshdagilar deganga, 40 yoshdan yuqorilar asosan kuzatilyapti. 40-50 yoshdan yuqorilar va o'sha 2-3 ta holatda yosh bolalar yuqtirdi degan ma'lumotlar tarqaldi. Endi aviakassa не хотят возвращать билеты. Ya'ni aviakassalar tomonidan bilet xarid qilingan chiptalar puli qaytarilmayapti degan savol kelib tushgan ekan. Rus tilida kelib tushgan ekan. Shuning uchun ijozat bersanglar, rus tilida javob bersak. В первую очередь, для того, чтобы вернуть деньги за приобретенные билеты, необходимо обратиться в ту авиакассу, в которой она была приобретена. В данном случае все авиакомпании, включая Узбекистан, Хавайолары, Кореен, Эйр, Азиана, если вы зайдете на сайт, официальные их ресурсы, вы можете там посмотреть, что денежные средства за приобретенные билеты возвращаются по требованию клиента. То есть вы должны обратиться в авиакассу, в которую вы приобрели этот билет, и попросить, что хотите вернуть и получить деньги обратно. А также есть возможность перебронировать дату, то есть сменить дату этого билета. Скорее всего, это будет вам выгоднее и подходящее. Так, o'zbek tilida aytadigan bo'lsak, agarda aviakassalar tomonidan o'sha aviachipta pullarini qaytarishda muammolar tug'ilayotgan bo'lsa, bizga ham murojaat qilishinglar mumkin. Lekin aksariyat hollarda ko'rishinglar mumkin, o'sha aviakompaniyalar, O'zbekiston havo yo'llari, Koreyan, Asiyan tomonidan e'lon ham berilgan bilet pullarini qaytarish bo'yicha. Lekin tavsiya berardikki, ketadiganlar bo'lsa biletni sanasini o'zgartirish. Bunda ham muammo yo'q. Faqatgina o'sha borib aviakassadan ro'yxatdan o'tkazish kerak bo'ladi. E9 vizani qanday uzatib E9 vizani
qaysi ma'noda qanday o'zgartirsa bo'ladi? Savolga tushunmadim. Endi barchamizga ma'lum, E9 viza avval 3 yil muddatga, keyin o'sha ish beruvchi bilan shartnoma tuzgan holda yana 1 yil 10 oyga uzaytiriladi. Ish qidirayotgan bo'lsangiz, 30 aprelga qadar ish joyini o'sha shartnoma olishingiz mumkin ish joyidan. Mayli, bu savolga yana qaytamiz unda. Вы будете эвакуировать своих граждан? Вопрос на русском. Я не фаралингизна эвакуация классима. Эвакуация считаем нецелесообразно вообще использование термина эвакуация, потому что на сегодняшний день мы советуем своим гражданам, которые находятся на территории Кореи, не спешить с возвращением на родину, потому что правительство не эвакуирует своих граждан. Поэтому считаем, что на сегодняшний день те граждане, которые находятся на территории Кореи, находятся в безопасности и в полном, так скажем, то есть правительство Кореи создает все условия для того, чтобы иностранные граждане пребывали на территории Кореи в безопасности и оказывают им всяческую помощь и поддержку. Даже вплоть того, что диагностика, анализы коронавируса осуществляются бесплатно. Бизнес визану зайтрыш. Умуман визану зайтрыш бойча сал купрок вах вершилар сурима. Avval o'sha biznes viza haqida aytib o'tsam, unda shu savoldan kelib chiqqan holda umuman o'sha so'nggi xabarlarga ko'ra vizani uzaytirish bo'yicha Koreya Adliya vazirligini ma'lumotini keltirib o'tmoqchiman. E9 va E10 vizalaridan tashqari barcha viza turlari uchun 30 aprelga qadar avtomatik tarzda vizalar uzaytirilishi belgilangan. O'sha oxirgi qarorga ko'ra. Endi bir narsani alohida ta'kidlab o'tishimiz kerak. Bu narsaga bizda tajribada shunday bir muammolar vujudga keldiki, avtomatik tarzda cho'zdirilarkan deb bemalol yurish kerak emas, chunki xorijiy fuqarolarning soni Koreya hududida juda ham ko'p. Shuning uchun barchamizga ma'lum, o'sha Hay Korea degan o'sha informatsion shu onlayn xizmatlar ko'rsatuvchi ma'lumotlar olish mumkin bo'lgan sayt bor, Hay Korea degan. Barcha xabar bo'lsa kerak Koreya hududida o'sha bo'lib turganlarni ushbu sayt orqali bemalol sizlar o'sha viza muddati qachon tugashini ko'rishingiz mumkin. Biz bu haqida alohida video rolik qo'yamiz o'zimizning sahifamizga, ya'ni qay tartibda vizani avtomatik tarzda cho'zilganmi, cho'zilmaganmi, bu haqida ma'lumot olish uchun o'sha sayt orqali kerakli ma'lumotlarni ko'rishinglar mumkin. Ya'ni muammo bo'lmaydi bu narsada ham. Agar kimda kim o'sha viza muddati Hay Korea saytidan ko'rganinglarda avtomatik cho'zilmagan bo'lsa, ya'ni uzaytirilmagan bo'lsa 30 aprelga qadar, bunda immigratsiya xizmatiga o'sha yashab turgan ro'yxatdan o'tgan manzil bo'yicha immigratsiya xizmati ofisiga tashrif buyurgan holda zarur hujjatlarini taqdim qilib, ya'ni aytaylik, savol tug'ilishi tabiiy. Agarda o'sha O'zbekiston bilan aviaqatnov chegaralangan bo'lsa, meni vizam tugab qoladigan bo'lsa, nima qilishim kerak deyilgan savollar tug'ilishi tabiiy. Bunda o'sha aprel oyiga biletni olib, o'sha aviaqatnov chegaralanganligini inobatga olib, bilet aviabiletni sotib olib, immigratsiya xizmatiga murojaat qilib, o'sha
ularda 34-chi formasi bor, 34-chi formani to'ldirib, alohida sababi cho'zdirishni so'rashinglardan sababni ko'rsatilgan holda ariza yozib berishinglar kerak bo'ladi. Bu arizani ham biz namunasini o'zimizda sahifamizda, Facebookda ham, Instagramda ham, Telegramda ham qo'yamiz. O'sha yerni olib, o'sha namunaga ko'ra bitta ariza yozib berasizlar, biletni ilova qilib va o'zini o'sha immigratsiyani 34-chi formasi bor, o'sha formada hujjatlarni topshirganinglardan keyin o'sha bilet uchib ketadigan kunga qadar cho'zdirib beriladi. Agar bunda qandaydir muammo kelib chiqadigan bo'lsa, albatta bizga qo'ng'iroq qilishinglarni so'raymiz. Muammo kelib chiqishi kerak emas, lekin kelib chiqadigan bo'lsa murojaat qilishinglarni so'raymiz. Kerak bo'lsa har bir o'sha fuqaromizga biz elchixona tomonidan qo'shimcha hujjat o'sha spravka ma'lumotnomani beramiz. O'sha hujjat bilan topshirishinglar mumkin. Endi agar qo'shimcha yana qandaydir savollar bo'lsa, hozir muloqot davomida yana davom ettiramiz. Endi bilet olib qo'yganlar, yana o'shanaqa savol kelib tushyapti. Bilet olib qo'yganlar nima qiladi? Bilet olib qo'yganlar o'sha aviaqatnovlar to'liq tiklangunga qadar kutishi kerak bo'ladi. Agar juda ham zarur ketishi kerak bo'lgan fuqarolar bo'lsa, Koreya hududini tark etishi zarur bo'lgan fuqarolar bo'ladigan bo'lsa, boshqa davlatlar orqali ham uchib ketish imkoniyati bor. Endi bu albatta har bir fuqaroning o'zini xohishi va imkoniyatidan kelib chiqqan holda, lekin aksariyat davlatlarda hozirgi kunda o'sha Koreyadan borayotgan fuqarolarni fuqarolarda shu kasallik alomatlari bor yo'qligini tekshirish uchun karantinga joylashtirish amaliyoti yo'lga qo'yilgan. Shuning uchun boshqa davlat bilan ketgan taqdiringizda, aytaylik o'sha Rossiya yo boshqa davlatlar orqali ketadigan bo'lsangiz, u davlatda ham o'sha karantin xizmati, ya'ni o'sha sog'liqni saqlash xizmati tomonidan karantinga joylashtirilishi mumkin. Shuningdek, O'zbekistonga borganingizda ham o'sha 14 kun karantin deyildi. Shuning uchun O'zbekistonga kirganingizda ham o'sha karantinga joylashtirilishingiz mumkin. 14 kun davomida karantinda bo'lgandan ko'ra 14 kun davomida Koreya Respublikasi hududida o'sha ozgina imkon qadar kutib turish choralarini ko'rgan maqsadga muvofiq bo'ladi, chunki agarda qandaydir sog'lig'ingizda yomonlashish yo bo'lmasa qandaydir bir boshqa kasallik alomatlari ko'rinadigan bo'lsa, bemalol Koreyada davolanishingiz mumkin bo'ladi. Endi mana bu yerda vakolatxonada 5 ta vakolatxonaga kelib tushayotgan qo'ng'iroqlarga javob berilmayapti degan ma'noda e'tirozlar bo'ldi. Vakolatxonada 3 ta telefon raqam bor. 3 ta telefon raqamga biz ulgurganimizcha javob beryapmiz. Sababi qo'ng'iroqlar birin ketin keti uzilmasdan kelyapti. Aksariyat hollarda bir xil savollar bo'lgani uchun bugun onlayn muloqot tashkil qilib o'sha savollarga javob berishni rejalashtirgan edik. Yana rus tilida bir savol kelib tushgan ekan. Если человек не хочет вылететь из Кореи в Ташкент, что нужно делать? Agar Koreyada bo'lib turgan fuqarolar O'zbekistonga, Toshkentga qaytishni xohlamasa nima qilishsin? Xohlamasa juda ham yaxshi. Если не хотят, еще лучше. Из Кореи никто никого, я повторюсь, не забирает. Домой принудительно не отправляет. Даже рекомендую
Uyga ketmendi. оставаться на территории Кореи до момента как бы окончания вот этой вот напряженной ситуации. Поэтому yani Koreyadan hiç kim hiç kim hayda çıkargan yok. Boya aytırganda evakuasiya qilgan yok. Bemalol Koreya hududida o'sha kim ishlayotgan bo'lsa, o'qiyotgan bo'lsa, yo boshqa bir sabablar bilan Koreya hududida bo'lib turgan bo'lsa, bemalol Koreyada o'zining ishini davom ettirishi mumkin. Tur viza prodleniya, ya'ni turistik viza bilan kelganlar uzaytirish masalasi. Endi boya aytib o'tganimizdek, obязательном порядке необходимо удостовериться, что ваша виза автоматически продлена или не продлена через сайт iKorea. Поэтому это очень важно. Если в случае значит, она автоматически не продлена, необходимо будет подготовить документы и посетить иммиграционную службу, то есть перебронировать билет на апрель месяц, на сегодняшний день продаются билеты на апрель. Вам необходимо будет приобрести билет, посетить иммиграционный офис, заполнить форму 34, это такая заявка имеется в иммиграционной службе. Также написать заявление о том, что вы хотите продлить визу в связи с тем, что рейсы, как бы, рейсов в Узбекистан нет, или же в существующих рейсах не имеются места и билеты. Указать такую причину, и вам должны без проблем продлить визу. Если возникнут какие-то проблемы, вы можете обратиться, мы обязательно окажем содействие в данном процессе. Так, следующий вопрос. Апрель ойда карантин боладым. Будет ли карантин в апреле? Бу саволге жооп бериш кыйын. На этот вопрос, потому что мы не знаем, как сложатся обстоятельства, как будет развиваться вообще вот эта вот ситуация с коронавирусом. Так что, но очень надеемся, с потеплением погоды данный вид вируса как бы он уменьшится. Я не апрельде карантин болыш болмаслиги хакыда халы бир анык маалымат жок. Лекин умид кыламыз апрель айына барып бу вирус кескин кемеяды ва карантин палаты алып ташланады. Яна кандай сабаблар? Shaxsan immigratsiya ofisiga bordik. Yana takroran tushuntiraman. Iloji bo'lsa yozib olsanglar ham mayli, iltimos sizlardan. Shu savol juda ko'p takrorlanyapti. Nima qilish kerak? E9 vizasi tugaydigan bo'lsa, buni cho'zdirish uchun nima qilishimiz kerak? Birinchi navbatda immigratsiya xizmatiga qabulga yozilish kerak. Hi Korea sayti orqali. Qabulga yozilgandan keyin, o'sha kuni belgilangandan keyin, rasm 3x4, ID karta, pasport bilan immigratsiya xizmatiga o'sha ko'rsatilgan kun tashrif buyurish kerak. Undan keyin ariza yoziladi. Biz u arizani namunasini o'zimizni sahifalarga joylashtiramiz.
o'sha namunada bitta ariza yozish kerak bo'ladi. Ya'ni ariza mazmuni nimadan iborat? O'zbekistonga qatnaydigan aviareyslar keskin kamaytirilganligi munosabati bilan va o'sha haftasiga bitta reys amalga oshirilayotganligi munosabati bilan joy bo'lmagan meni vizamni o'sha aprel oyida mana bu kungacha uchib ketgunimga qadar cho'zib berishingizni so'raymiz deb o'sha aprel oyiga olingan biletni ilova qilasizlar. 34-chi formasi bor immigratsiyani. O'sha bu hujjat mana ko'rsatishingiz mumkin. Bu ya'ni uvedomleniye berish formasi hisoblanadi, ya'ni qanday tushuntirsam ekan. Qayd etish formasi hisoblanadi, o'sha muammoli vaziyat vujudga kelishi munosabati bilan o'sha yaqinroqdan ko'rsatsak, o'sha formani to'ldirib beriladi va migratsiya xizmati tomonidan muammosiz viza cho'zib beriladi. Agar cho'zilmagan taqdirda bizga murojaat qilishingizni so'raymiz. Biz elchixonaning yordamida, O'zbekiston Respublikasi Koreyadagi elchixonasi yordamida sizlarga zarur hujjat, ma'lumotnoma qilib beramiz. Ushbu hujjatni ham qo'shimcha ilova sifatida topshiramiz. Agarda qandaydir muammo bo'lsa, muammo bo'lishi kerak emas. Agar bu aynan 79 vizasini cho'zdirish bo'yicha biz o'sha boya aytib o'tganimizdek hamma formalarni qo'shimcha bitta e'lon beramiz, o'sha yerda hammasini bosqichma-bosqich tushuntirib beramiz. Axrorov Nusriddin, bizlar yangi kelganmiz, ketsak vizamiz kuyadi. Ketsangiz bu ishdan qanday bo'shashingizga bog'liq. Ishdan qanday bo'shashingizga bog'liq, ya'ni agar siz aytaylik mehnat ta'tilini olib ketadigan bo'lsangiz, ish beruvchi bilan kelishgan holda, yo bo'lmasa bitta ish bo'shab ikkinchi ish joylashib bo'lsangiz, ya'ni o'sha 3 oy davomida yangi ishga joylashish muddati bo'lsa, bu holda ketishingiz mumkin. Agar to'liq mehnat shartnomasini bekor qilgan holda yo bo'lmasa mehnat shartlarini buzgan holda mehnat shartnomasini taraflarning biri tomonidan bekor qilinadigan bo'lsa, unda vizalar kuyadi. Chunki sizlarni viza o'sha mehnat shartnomasiga asosan berilgan E9 vizasi. Какие авиакомпании будут летать? Qaysi авиакомпаниялар tomonidan karantindan keyin qatnovlar amalga oshiriladi? После карантина, авиарейсы будут осуществляться в прежнем порядке. После завершения вот этой вот ситуации с распространением коронавируса. Обстоятельства коронавируса на юге. По данному вопросу мы ежедневно получаем уведомления через разные средства массовой информации, поэтому на юге обстоятельства, как сказать, намного лучше, чем на севере, можно сказать, или же на территории Тайго. Главное, как бы соблюдать меры предосторожности, не посещать места массового скопления людей, своевременно мыть руки, носить маску и так далее. Так.
vizasi tugaydiganlar haqida biz ma'lumot berib o'tdik. Vizasi tugaydiganlar Hyatt Korea orqali vizasini tugash muddatini ko'rishi, agar avtomatik tarzda uzaytirilmagan bo'lsa, yana takrorlab aytaman, buni obязательно albatta chunki agar viza muddati o'tib ketgan bo'lsa, nelegal holatga o'tib qolishinglar mumkin. Bu kelajakda Koreyaga kelish yoki bo'lmasam boshqa o'sha jarima qo'llanishiga sabab bo'lishi mumkin. Деньги за билеты должны вам возвратить. Как быть с билетами, приобретенными за март месяц? Должны вы обратиться в ту авиакомпанию или авиакассу, в которой был приобретен билет. Вам должны возместить. То есть вернуть ваши деньги. Ishdan chiqqandim, shunga uyga borib beraman degandim, shunga borsam bo'ladi. Bormaslikni maslahat beramiz. Ismoiljon Ahmadaliyev, bormaslikni tavsiya beramiz. Vishka bilan nimani bitta oqlar. Ketishinglar mumkin agarda o'sha qaysidir reys orqali bilet topish imkoni bo'lsa. В апреле могут ли возобновить рейсы? Могут. И очень надеемся мы тоже, что эти рейсы возобновятся. Bu haqida immigratsiyaga murojaat qilish kerak bo'ladi.
Nima uchun cho'zib berishni so'rayotgan sabablaringizni ko'rsatgan holda kerak hujjatlarni taqdim qilish orqali. Hozir mana rus tilida so'rashyapti. Vizani cho'zib berish, продление, процесс продления. Зайдите на сайт ХайКорея. Вы должны посмотреть срок, то есть окончательный срок пребывания на территории Кореи. Включился. Не-не-не, все. Я сам из мешаю. Все, мама. Есть. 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 Повторно повторюсь. В случае, для того, чтобы продлить визу, сначала вам необходимо проверить ваш окончательный срок. Как вы можете проверить, когда заканчивается у вас виза? На сайте ХайКорея есть такая услуга. Такой сайт позволяет вам зайти и проверить, когда заканчивается ваша виза путем ввода ваших персональных данных, то есть номер ID-карты. После того, как вы посмотрите окончательный срок, он должен быть продлен до 30 апреля. Если он не продлен, вам нужно будет посетить иммиграционную службу по месту регистрации. Теперь, после того, как вы убедитесь в том, что вас автоматом продлили или нет, если нет, вам нужно будет посетить иммиграционный центр и предоставить необходимые документы для продления вашего срока пребывания. То есть, такие документы нужны. Вы должны заполнить форму 34. То есть, форма 34 – это та форма уведомительная, которая позволяет вам подать заявку для продления. Помимо этой формы, то есть этого заявления, вам необходимо будет предоставить, то есть билет, когда вы хотите уехать, и написать заявление, причины, по каким причинам вы просите продлить пребывание на территории Кореи. Ну, в данном случае можете написать, что в связи с уменьшением количества осуществляемых рейсов в Узбекистан, прошу вас продлить мою визу до возобновления авиасообщения в нормированном порядке. Мы форму, образец обязательно выставим, а также покажем, как проверить срок истечения вашей визы. ХайКорея деген сайтты білмесек, онда неме қыламыз? Біз осы сайтты білішілер үшін сіздерге шуны көрсетіп береміз. Хаватыр омелер. Яна бір мәтте тәкірілейді. Барча виза турлары үшін 30 апрельгече чоздырылған. Е9 визасы бұндан мұстасно. Е10 визасы Өзбекстан фұқаруларыға қазіргі күнге қадар берілмейді. Shuning uchun E9 bizga tegishli, E9 bo'yicha registratsiya qilishni hozir tushuntirib o'tdim. Uni qiyin joyi yo'q. ХайКореяga kirmasdan ham registratsiyadan o'tkazishlar mumkin. Etilmasligiga hech kim hozirgi kunda aniq ayta olmaydi. Borgan davlatda ham hozirgi kunda butun dunyo bo'ylab Koreyadan keluvchi reyslar
o'sha avia reyslar alohida nazoratga olingan. Atkazda O'zbekistonga ketganlar nima qiladi? Iltimos javob berib o'ling. Javob uchun rahmat. Yana bir marta aytayapman, atkaz olganlar keyingi ishga joylashtirilgunga qadar, ya'ni bu muddat ham cho'zilgan. 30-aprelga qadar cho'zilgan. Ya'ni 30-aprelga qadar kirib kelib, yangi ishga joylashishlar kerak bo'ladi. Lekin 30-aprel oxirgi kun. Agar 30-aprelgacha yangi ishga joylashmasanglar, atkaz olgandan keyin unda legal holatga o'tasizlar. Biletni olish haqida ma'lumot beringlar. Aviakassa orqali olinadi bilet. Biletni sotishga faqat aviakassalar, ya'ni o'sha aviakompaniyalarni agentlari bor butun Koreya bo'ylab, ana o'sha korxonalar tomonidan sotuv amalga oshiriladi. Bilet olish uchun aviakassaga murojaat qilishingiz kerak. Aviakassa boshqa hech kim bilet sota olmaydi yoki mana onlayn turli xil ilovalar, mobil ilovalar orqali olsangiz bo'ladi. Hozirda O'zbekistonga Koreyadan kirish bekitildimi? Bekitilgani yo'q. Bekitilgani yo'q. Faqatgina o'sha sizda o'sha kasallik alomatlari yo'qligi tekshirish uchun ma'lum muddat talab qilinadi. O'sha maxsus muassasada, ya'ni o'sha shifoxonada tekshirib Noligallar qanday ketsa bo'ladi? Noligallar ketishi uchun oddiy bilet olishadi. Qaytishda o'zingizlarga ma'lum oxirgi kiritilgan o'zgarishlarga muvofiq immigratsiya markazidan o'sha ketishlar to'g'risida avia bilet ta'lim qilib ro'yxatdan o'tishlar kerak bo'ladi. Undan keyin o'sha o'rnatilgan tartibda chiqib ketasiz. Поступил вопрос, карантин на 14 дней платный или бесплатный? Вот на этот вопрос я боюсь сейчас ответить, но насколько мне известно, он бесплатный, так как 14 дней со стороны государства осуществляется диагностика и проверка на наличие вируса, поэтому этот процесс бесплатный должен быть. Карантин пуликми ёки бепул. Мени билишимча бепул. Чунки бу нима учун қилинятди? Давлат томонидан ушбу касаллик аломатлари бор юқлигини текшириш учун. Демак, бу бепул бўлиш керак. O'zbekiston ketgan 4-marta kelishi kerak.
Janubiy Koreya fuqarosi endi qanday keladi? Koreyadan O'zbekistonga qo'yilgani kabi aviaqatnovlar O'zbekistondan Koreyaga ham faqat avvalgidek ko'p emas, balki kamroq, aytganimiz 13 ta emas, bitta. Определены 4 рейса, то есть это 8, 15, 22 и 29 марта.
ishchi tanlashda tanlaganlarga vizasi chiqqan bo'lsa, 3 oy ichida Koreyaga kirmasa vizasi kuyadi. Ular nima qiladi? Ana o'sha viza kuymasligi uchun oxirgi marta 3 oy ichida ish topishi kerak bo'lganlar, hozirgi mana 20 hozir 28 fevraldan 30 aprelga qadar bo'ladigan bo'lsa muddat tugashi, ushbu ish qidirish 30 aprelgacha cho'ziladi. Aynan mana shunday savol bo'lmasligi uchun kuymaydi. 30 aprelgacha kuymaydi. Charter reys asosan kimlar uchun? Kimlar birinchi ketadi? Avvalo o'sha kunni o'ziga bilet olganlar bor. O'sha reysni o'ziga. Ular ketadi. Undan keyin menimcha ayollar, farzandli ayollar, yoshi kattalar, bolalar ketsa adolatli bo'lardi. Bilet olish uchun navbatga turish kerakmi? Shu o'rinda bir narsani aytib o'tmoqchiman. Shunaqa bir ma'lumot tarqalganida elchixonada ro'yxat shakllantirilibdi. Qanchadir pul to'lansa ro'yxatga qo'yilar ekan. O'sha o'chirikda turib bilet olib ketishimiz kerak. Unaqa narsa yo'q. O'sha yaqinlarga ham yetkizinglar. Unaqa gap yo'q. Hech qanaqa navbatga turmaysiz, aviakassaga borib bemalol bilet olishinglar mumkin. Savol kelib tushdi. Действительно ли сейчас можно получить загранпаспорт посольство Узбекистана в Сеуле? O'sha yangi tartibdagi xorijga chiqish pasportini yaqin kunlarda skoro на сегодняшний день уже оборудование установлено в посольстве начнут выдавать загранпаспорта на территории Кореи. Ya'ni maxsus оборудование o'rnatildi. Yaqinda xorijga chiqish pasporti Koreya hududida rasmiylashtirilishi boshlandi. На 8, 15, 22 и 29 марта. Хочу сказать, улетают те, которые приобрели билет на тот же рейс, а также остальные, кто смог приобрести. Shunga qandaydir vaqtinchalik ruxsat berish uchun buyruqnoma bilan hujjat bilan murojaat qilib shu masalani hal qilsa bo'ladi. Shunda muammo chiqmasdi. O'zbekistonga qaytishdan asosiy maqsad nima degan aynan koronavirusdan xavotir olib ushbu kasallik yuqishidan
xavotirlari qaytmoqchi bo'lganlar diqqatiga. Hozirgi kungacha birorta O'zbekiston fuqarosi koronavirus kasalligi bilan davolanayotgani yo bo'lmasa shu kasallikni yuqtirgani haqida hech qanday ma'lumot yo'q. Ya'ni bizni fuqarolar hali bu kasallik bilan og'rishmayapti, davolanishmayapti. O'zbekistonga qaytib borgandan ko'ra Koreya hududida bo'lib turgan maqsadga muvofiq. Sababi hozirgi kunda Koreya hukumati tomonidan ilg'or o'sha meditsina erishgan yutuqlarga tayangan holda ushbu kasallik profilaktika ishlari, ushbu kasallikni davolanish jarayonlari amalga oshirilyapti. Iltimos sizlardan yana qaytarib takrorlab aytaman, hozirgi kun holatiga 4212 ta qayd etilgan bo'lsa, bu ma'lumot faqatgina hozirgi kunga qadar tekshirilgan Koreya tekshirish bo'yicha bu kasallikni diagnostika qilish, analiz olish bo'yicha birinchi o'rinda turibdi. Hech qaysi davlat Koreyadagi bu kasallikka qarshi kurashib yo bo'lmasam bu kasallikni aniqlash bo'yicha analizlar o'tkazmayapti. Butun dunyoda ushbu kasallikka analiz topshirgandan keyin 2-3 kunda virus bor yo'qligi natijasi chiqyapti-da butun dunyoda. Koreyada bir kunga ham bormayapti. Shuni inobatga olinglar. 4212 ta deganda ko'payib ketibdi deb qo'rqish kerak emas. Ko'payib ketgani agar boshqa davlatlar ham kuniga 10 mingta analiz o'tkazsa Koreyaga o'xshab, boshqa davlatlarda ham mana shu ko'rsatkich ko'payib ketish ehtimoli bor. Ko'payib ketadi ham. Koreya hammani butun o'sha aholisini tekshiruvdan o'tkazmoqchi. Qayerda aytaylik o'sha kasal bo'lgan, qaysi joyga kirgan, ko'rsanglar mana telefonga kelyapti. Har bir kasalni harakatlanish yo'nalishi marshrutigacha kelyapti. Qayerda yurgan, qayerga kirgan. Agar siz o'sha yerda bo'lgan bo'lsangiz, borib o'zingizni tekshirtiring degan. O'zbekistonga ketishdan asosiy maqsad nima? Shu kasallikdan qo'rqib bo'lsa, biz tavsiya beramiz, bu kasallikdan xavf sirab, yo bo'lmasa shu kasallik yuqishidan qo'rqib O'zbekistonga qaytib borish maqsadga muvofiq emas. Chunki 14 kunning ichida ushbu kasallik bo'yicha hozirgi kunda o'sha mutaxassislar prognoziga ko'ra kasallik ortga chekinishi kutilyapti, virus kamayishi kutilyapti. Biz ham sizlar bilan shu yerda o'tiribmiz. Bu narsani bunchalik sarosimaga tushirish kerak emas. Biz O'zbekistonda bizni kutayotgan yaqinlarni ko'proq o'ylashimiz kerak. Ularga shu ma'lumotni yetkazishimiz kerak. Xavotir oladigan joyi yo'q, o'rin yo'q bu narsaga.
Zarifov Imronbek. Aka Alloh saqlasin, lekin chet ellik Koreyada shu virus sabab vafot etsa, jasadini nima qiladi? Eshitishimcha ruxsat yo'q ekan. Demak, yoqib yuboradi. Niyat qilamiz. Bunday holat bo'lmaydi. Bo'lmasin deb niyat qilamiz. Endi bo'lgan taqdirda bu masala o'sha Xudo ko'rsatmasin shunaqa voqea bo'ladigan bo'lsa, o'sha paytda o'zida qandaydir bu masala ustida o'ylab turib ko'rish kerak bo'ladi. Bunaqa holatlar takrorlanmasin, bo'lmasin. Hozirda O'zbekistonda Koreya davlatiga qaytib kira oladi. Kira oladi. To'g'ri shunday. Нина, здравствуйте. Вылетаете у кого на билеты, то есть билеты на 8, 15, 22, 23. А что же делать тем, кто приобрел ранее? Повторно хочу донести, пожалуйста, просто, что рейсы, количество рейсов уменьшены ввиду того, что вирус может попасть на территорию Республики Узбекистан. Поэтому ранее осуществлялись 13 рейсов в каждую неделю. На сегодняшний день только один рейс. Нужно будет подождать, пока авиасообщения будут возобновлены. Я думаю, с уменьшением количества коронавируса, вообще распространения вируса, рейсы будут возобновлены. Надо будет подождать. Билеты вернуть или же перебить дату, то есть перебронировать, или же купить на другую дату. То есть с этим проблем нет. Yana qanday savollar bor? O'zbekistonga qaytib ketgan fuqarolarning vizasi bekor bo'ladimi? O'zbekistonga qaytib ketgan fuqarolarning vizasi bekor bo'lmaydi. Lekin yana takrorlab aytib o'taman. Vizani qanaqaligiga bog'liq. Ya'ni ayrim viza turlari bevosita ish beruvchilar tomonidan beriladi. Ushbu viza turlari agarda kelishmagan holda O'zbekiston hududiga qaytib chiqilgan bo'lsa, bekor bo'lishi mumkin. Chet boshqa davlat ketsa bo'ladi. Загранпаспорт бойынша біз обязательно албатта мағлұмат береміз. Осы берілуші басшысы білан қоралдарға бұл хақта мағлұмат береміз. Гражданин Российской Федерации возможно Узбекистан в марте. Вылететь ким? Здравствуйте, уточните вопрос. Вылететь откуда? Скорее имеется в виду.
Если он сможет приобрести билет, то никаких ограничений нет. Но учитывайте то, что на факт он будет проверен на факт коронавируса, то есть диагностирован. Ketishingiz uchun sizga muddat beradi. E9 viza qachon tugaydi? Qachonki o'sha ish beruvchi tomonidan ish beruvchi bilan O'zbekiston fuqarosi o'rtasida tuzilgan shartnomaga muvofiq berilgan viza hisoblanadi. Shartnoma mehnat shartnomasi muddati tugagandan keyin viza o'zidan-o'zi tugagan hisoblanadi. Faqatgina hozirda koronavirus munosabati bilan bo'layotgan voqealarni inobatga olgan holda faqatgina Koreya hukumati o'sha vizani cho'zdirib turish, o'sha aviaqatnovlar yo'lga qo'yilguncha cho'zdirib turish uchun imkon yaratib bergan. Shuning uchun E9 vizasi o'sha muddat tugagan bo'lsa, siz ishlay olmaysiz. Debsiz qaysi savol edi? Bu yerda juda ham ko'p murojaatlar bo'lyapti, juda ham ko'p. Shunga ko'rganimga javob beryapman. Iltimos qaytarib olsangiz. Bilet qachon sotuvga chiqadi? Iltimos savolga javob bering. Bilet sotuvda, faqat O'zbekistonga qatnaydigan reyslar soni chegaralandi. Endi mart oyida haftasiga bitta reys qilib belgilangan. Shuning uchun aprel oyiga olishingiz mumkin hozirgi kunda biletni. Yeah.
ishingiz va shunga tezroq yetishsin. Albatta, lekin bir narsani to'g'ri tushuringlar, Zarifov Imronbek. Biz hozir Koreya hududida 75 mingta O'zbekiston Respublikasi fuqarosi yashab, o'qib, ishlab bo'lib turibdi. Biz avvalo bu aviaqatnov nimaga kamaytirilganiga ahamiyat berishimiz kerak. O'zbekiston xalqining manfaatlaridan kelib chiqqan holda deb o'ylayman. Sababi, agar bu virus O'zbekiston Respublikasi hududiga kiradigan bo'lsa, juda ham muammoli holat yuzaga kelishi mumkin. Bu bizni, o'sha xalqimiz, yaqinlarimiz, oilamiz, boshqa hammani xavf ostida qoldirishi mumkin. Albatta, davlatimiz tomonidan mazkur masala nazoratda imkon bo'lishi bilan bu aviaqatnovlar o'z joy-joyiga qo'yiladi. Nelegallar ham zagran pasport olgani borsa bo'ladi. Imronbek Sobir. Nelegal bo'la turib, Koreya hududida zagran pasport olishga murojaat qila olmaysiz. O'zbekistonga qaytib borib, O'zbekistondan olishingiz kerak bo'ladi. Chunki siz shu Koreya davlati qolaversa o'sha Koreyada bo'lib turish qonun qoidalarini buzgan fuqaro hisoblanasiz. Savolimga. Agar sizga o'sha shartnoma kelgan bo'lsa, Koreya teguni yopib, to'liq yopib tashlamagan, karantin ham qilib yopib qo'ygani yo'q. Shuning uchun bemalol teguga borishingiz mumkin, faqat choralarni ko'rishingiz iltimos qilamiz. Регина Ким, пожалуйста, ответьте. У нас билет на 7 марта. Что делать? Нам на 8 марта перебьют билет на чату. К сожалению, вам нужно обратиться, Регина Ким, в авиакассу, в которую вы приобрели этот билет, и уточнить этот вопрос. То есть, возможно ли перебить дату этого билета? Потому что если имеются места на 8 марта, вам обязательно перебьют. Но, к сожалению, есть большая вероятность того, что мест не будет на этот рейс. И просим немного терпения. O'zbekiston havo yo'llari Toshkentdagi справочник март oyida charter reyslar qo'yilmaganini aytmoqda. Nega gaplaringiz ikki xil? Sherzod Xo'janazarov, gaplarimiz ikki xil emas. Charter reys emas. To'g'ri aytdingiz, charter emas. Bu faqatgina o'sha март oyida 4 ta aviaqatnov amalga oshiriladi, ya'ni haftasiga bittadan. Biz bu rasmiy O'zbekiston Respublikasining Koreyadagi elchixonasi tomonidan berilgan ma'lumot, ikki xil gap bo'lgani yo'q, harakat qilyapmiz fuqarolarimizga, sizlarga bergan savolingizlarga to'liq javob berishga. Shuning uchun sizdan iltimos, biz o'sha berayotgan ma'lumotlarimizni sinchiklab tekshirib, noto'g'ri ma'lumot ketmasligiga harakat qilyapmiz. Elchixona saytiga kirib, ushbu ma'lumotni rasman e'lon qilinganligini ko'rishingiz mumkin. Jahongir Abdusadikovich.
vizalar avtomatik tarzda 2 oyga cho'ziladi deb aytdi-ku Korean Immigration Agency tomonidan. Ha. Yana bir marta takrorlab o'taman. Vizalar E9 va E10 vizalardan tashqari boshqa viza turlari avtomatik tarzda cho'ziladi 30-aprelgacha. Lekin ushbu cho'zildimi, yo'qmi, bizda shunaqa bir muammo bo'ldiki, ayrim viza turlari o'sha biz cho'zilishi kerak bo'lganda, juda qisqa muddat qolganda avtomatik tarzda cho'zilganmi, yo'qmi deb o'sha onlayn tarzda tekshirish tizimi bor Koreya saytida. Biz tekshirganimizda cho'zilmagan bo'lib chiqdi. Ana shunday holat bo'lib qoladigan bo'lsa, nelegal bo'lib qolmanglar. Ertaga tekshirish qiyin emas, onlayn tarzda tekshirish mumkin. Shuning uchun bir tekshirib qo'yish zarar qilmaydi. Oxirgi muddat 3 kungacha. 3 kun qolgunga qadar kechingizga borib ma'lumot bergan bo'lishingiz kerak. Koreyaga ishga qabul qilish davom etyaptimi hozir? Ishga qabul qilish davom etyapti, faqat o'sha aviaqatnovlar chegaralangan bo'lgani uchun muammo deb bo'lmaydi, shu ozgina kutishimiz kerak bo'ladi. Zafar Ahmedov, savolingizni qaytarib yuboring, iltimos. Bu yerda mana hozir menda ochilmagan savollar, kommentariyalar mana 80 ta bo'lib turibdi. To'g'ri qolgan. Hozir firma viza qilib beradi. Savolga tushunmadim. Qaysi firma viza qilib berish kerak? Nima uchun viza qilib berish kerak? Qabulli Umarjon, Bobur Do'smatov. Men ham savol bergandim, javob bersangiz yaxshi bo'lardi. Agar ko'rmagan bo'lsam, iltimos, savol bergandim. Savolimda mazmuni mana bundan iborat deb aytinglar. Men qidirib topishim qiyin bo'lyapti bu kompyuterda. Chunki kommentariyalar tepaga ko'tarilib ketyapti.
Isoxon Latifovich, telefonlar bizlukda turibdi. Mana bu yerda ham kompyuterda, noutbukda приложениялар бор. Ошаларда туриб, оша ҳар битта комментарий, ҳар битта ёзилган бўйича азгина овоз чиқяпти. Апрел ойида насиб қилса ҳар куни рейслар бўлади. Оша аввалги тартибда 13та рейс амалга оширилади. Фуркат Саттар, вы можете проверить на сайте Хай Корея. Siz ID karta olishingiz shart. Ketsangiz kiromay qolishingiz mumkin. Va chiqqanda albatta ish beruvchi bilan kelishib, o'sha mehnat organlarini ma'lumot berib chiqib ketayotganingiz haqida ketishingiz kerak. Siz meni bilishimcha 4 yil 10 oy davomida
yaqinida mehnat faoliyatini bitta zavodda amalga oshirgan bo'lsangiz kerak. 3 kun qopti tugashiga shu o'rinda bir narsani ta'kidlab o'tishimiz kerak. Agar siz 4 yil 10 oy davomida bitta korxonada ishlagan bo'lsangiz, ish beruvchingizni murojaatiga muvofiq sizni vizangiz yana 50 kunga cho'zdirilishi mumkin. 50 kunga. Ya'ni bu 4 yil 10 oy 50 kun qo'shimcha. Endi bu qo'shimchani olganingizdan keyin O'zbekistonga qaytadigan bo'lsangiz, ish beruvchingiz bilan kelishilgan holda qaytish muddatini kelishib olishingiz mumkin. Muammo bo'lmaydi sizga. Faqat ish beruvchiga ayting, immigratsiya xizmatiga borib cho'zdirib qo'yishsin. 50 kunga cho'zib beradi sizlikini. Sodiq ishchi sifatida. Aprel oyi karantini bo'yicha hali hech qanaqa gap yo'q. Maftuna Aleksandrova. Olimjon Kultayev, iltimos, savolingizni qaytarib javob bersangiz, iltimos. Oltinchi martdagi biletni boshqa kunga aprelga ko'chirsa bo'ladi, Akmal Shoymardonov. Bilet yo'q-ku, Samsung'dagi bilet pulini qanday olamiz? Aprel oyiga bilet olib, bemalol Samsung'dagi pul izlasangiz bo'ladi. Mazasi yo'qlar Koreya hududida davolansin. Qanday ketsa bo'ladi debsiz? Sherzod Marupov Koreya hududida davolangani maqsadga muvofiq. Hojiakbar Qodirov, reisga bilet aprelga